Assalomu alaykum, TikTokdagilar, yaxshimisizlar? Mana масло mizni olib kelib qo'ydim. Bundan yana 5 tasi доставка ga chiqib ketdi O'zgenga. O'zgen, No'qat, Arg'on, Jalolobod, hamma yoqqa доставка miz bor, vokzaldan sovoraman. Mana qizlarjonlar, 1 kilo qilib ham tortib qo'ydim. Bemalol chiqaverasizlar. Kiloga olaman deganlar. Yana mana guruch so'raganlarga mana guruch olib kelib qo'ydim. O'zgenda guruchi mana Muso aka, qaranglar, rosa chiroyli bo'ladi. Mang'izi ham shirin, hidi yo'q. Suvni ham rosa yaxshi ko'taradi. Qaranglar, uzun-uzun guruchi rosa chiroyli. 200 so'mdan. Adresga keladigan bo'lsak, adres Osh ОблГАИ, Karimberdiyev 46. Karimberdiyev Shahobiddin 46. Qaranglar, mana guruchlarimiz bir xilda. Zo'r guruchlar mana. Kecha olib kelib qo'ying qizil guruchingizdan deganlarga, iymadi yana arzon guruch so'raganlar. Mana bunda arzon qizil guruch bor. 180 so'mdan bu. Mana. Qaranglar, bular 180 so'mdan. Muso 2 bu ham. Bu ham rosa zo'r guruch. И mana bu bor. 180 so'mdan. Oqi O'zgenda oq guruchi, devzira guruchi mana. Bu ham rosa zo'r. Damda turishi, suv ko'tarishi вообще zo'r. Guruch so'raganlarga mana guruch ham olib kelib qo'ydim. Bemalol kelaverasizlar.